Ana bola voyaga yetib, haqiqiy to'laqonli inson bo'lguncha ota-onaning zimmasida bo'lishi shariatda. Ota-ona unga javobgar qilib tayinlanishining hikmati shunda. U voyaga yetgandan keyin Alloh o'zi farzi vojibi bilan o'zi sudrab oladi. Unga chavur otasi qilib turish kerak. Onasi qilib turish kerak. Shuning uchun musulmon ota-onalar shariatni yaxshi bilishlari kerak. Bolalarini baxtsiz bo'lib qolmasligi uchun, hayoti saodatdan chetlab qolmasligi uchun ularni yomonlikdan qaytarib, yaxshilikka o'rgatib, odob o'rgatib, ilm ma'rifat o'rgatib borish ularning mas'uliyati hisoblanadi. Bu haligi gap. Kelajakda Alloh o'z ibodati, farzi, vojiblari bilan zanjir bilan jannatga sudraguncha bo'lgan muddatda ota-ona buni ushlab turadi. Halok bo'lib qolmasligini ta'minlash uchun harakat qiladi. Shuning uchun ham Alloh taolo farzand to'g'risida gapirganda o'ziga qo'shib ota-onani gapirgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va qada robbuka an la ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Ko'ryapsizmi? Robbing hukm chiqardi. O'zidan boshqa hech kimga ibodat qilmaslikka va ota-onaga yaxshilik qilishga. Ana katta bo'lganda ota-onani nima? Ibodatini Allohning ibodatini qiladi. Lekin ota-ona ham haligi voyaga yetguncha bolaga xizmat qilgan. Allohga shukr qilish kerak. Ota-onani ham demak xizmatini unutmaslik kerak. Bolani yoshligidan ota-ona saqlaydi, ota-ona himoya qiladi, ota-ona yaxshilikka o'rgatadi, yomonlikdan qaytaradi. Endi voyaga yetdi, balog'at yoshiga yetdi. Endi unda insonga namoz farz bo'ladi. Roza farz bo'ladi bugunga o'xshab. Haj farz bo'ladi, boshqa ibodatlar, vojiblar bor. Bularni endi qilishi majburiy. Odamni xohishiga qo'yib qo'ysa ketdi. U yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi, ketadi. Alloh bularni farz, vojib qilishman birga ibodatning vaqtini ham belgilab qo'ydi. 5 vaqt namozni vaqti belgilaliq. Ro'zani tutish vaqti belgilaliq. Hammasi belgilik, vaqtida qilasan. Kechga qolsang qazo bo'ladi, gunohkor bo'lasan. Majburlayapti-da. Majburlashidan Allohning o'ziga zarra narsa yetmaydi. İnsonga kerak bu. Vaqtida namoz o'qish insonning o'ziga kerak. Oilasiga, jamiyatiga, xalqiga, yurtiga kerak. Vaqtida ro'zasini tutish insonning o'ziga kerak. Allohga bu qilingan narsalardan zarracha yetmaydi, Alloh behojat. Alloh subhanahu va taolo o'zi hadis qudusida aytadi. Bandalarim, sizlarning barchangiz, katta kichigingiz, oqingiz, qoraingiz, erkagingiz, ayolingiz, yaxshingiz, yomoningiz, hammangiz dunyodagi eng taqvodor qalb egasichalik qalbga ega bo'lib, dunyoni ibodatga to'ldirib tashlasangiz, meni xazinamga zarracha narsa qo'shilib qolmaydi dedi. Ey odam bolalari, sizlarning barchangiz, katta kichigingiz, qizlingiz, oqingiz, qoraingiz, erkak, ayol, yaxshi, yomon hammangiz dunyodagi eng fojir insonning qalbiga ega bo'lib, dunyoni gunohga to'ldirib tashlasangiz, meni xazinamdan zarracha narsa kamib qolmaydi. Nima qilsangiz o'zingizga qilasiz. Ana, nima qilsa banda o'ziga qiladi. Demak, Allohning ibodatini qilsa o'ziga qiladi. Lekin haligidaqa inson ojiz, havoyi nafsi bor, shayton bor, dunyoni muhabbati bor, balo bor, battar bor, insonni bu yoqqa burib turadi. Tortib turadi. Istagi shu. Ana o'sha istakni sindirish uchun Alloh taolo farz qilib qo'ygan, vojib qilib qo'ygan, vaqtida qilasan deb buyurib qo'ygan. Bu haligi gap. Xuddi o'zi jannatni bilib turibdi. Jannatdagi ne'matlarni biladi. Hamma yoqqa eshitdi, Qur'onda kelgan, hadisda kelgan, lekin haligida Alloh majburlamasa bu yurgisi kelmaydi. Alloh majburlamasa yurgisi kelmaydi. Shuning uchun Alloh farz qilgan, vojib qilgan, xo'p, vaqtini tayinlagan hammasi go'zal ravishda bo'ladi. Buni ma'nosi Imom Buxoriy rivoyat qilgan bir buyuk hadis bor. Ajiba robbuka min qawmin yusaquna ila jannati bis-salasili. Robbing
cennetke zincirler bilen sudralip ketiyatken kavmi körüp acaplandı dedi. Yani biz hammamız şumuz. Cennet varlığını bilemez. Dozak varlığını bilemez. Lekin cennetke kere bugün işini kılalımayız. Çünkü Allah değil mi? Rahim kılıp bizi vacip zinciri bilen, farz zinciri bilen boynumuzdan tartıp cennetke sudra yaptı. Ana bu hakikat büyük bir hakikattır. Şunun için hamamız nima qilishimiz kerak? İbadetini, kadrini bilishimiz kerak. İbadetini tanıtıp koygan Allah'a hamd-i sana etişimiz kerak. İbadet fırsatını umrumuzun en güzel fırsatı deb bilishimiz kerak. İbadet bilen bende Allah'a yakınlaşadı. Allah'ın razılığını tapadı. Allah'ın muhabbetine sazavar buladı. Bundan uluğ narsa yok dünyada. Bundan uluğ narsa yok dünyada. Mana şu hakikat hamamızni doimiy ravishda yodimizda bo'lishi kerak. Biz faqatgina ibodat bilan Allohga yaqinlashamiz, Allohga muhabbat qilamiz, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lamiz, Allohning qurbatiga erishamiz va Allohning jannatiga sazovor bo'lamiz. İbadetsiz hiç narsa bo'lishimiz mumkin emas. Faqat badbaxtlik bu dünyanın şermendeliği, ahirette dozak, bu yerdeki azab ukubat, hamması ana şu demek halette buladı. Ana şunun için biz Allah'a bizge ibadetlerini farz koyganı için, vacip koyganlığı için kança hamd etsek, kança sana etsek, şükür kılsak, çünkü az buladı.